inson yuragi to'xtab qoladi, bo'ldi, tamom. Miyasidagi bitta tomiri qisilib qoladi, tamom. Tildan qolishi mumkin, ko'zdan qolishi mumkin, xotirasidan ajrab qolishi mumkin, shol bo'lib qolishi mumkin. Demak, insonni mana shu sog'ligi Alloh taoloning qo'lida. Insonning kuch-quvvati, obro'yi, boyligi, hamma narsasi Alloh taoloning qo'lida. Bitta tomiringizni shunday qisib qo'yadi, hech kim emassiz. Ko'zingiz ko'rmay qolsa, milliardlagan dollaringiz bo'lsa ham dunyo qorong'imi? Milliardlagan dollaringiz bo'lib kar bo'lsangiz, ovozni eshitmasangiz, balomi? Og'zingiz maza bilmay qolsa, balomi? Biz ojiz bandamizda bor narsamizni ko'rmaymiz. Yo'q narsamizni ko'raveramiz. Vaholanki agar qarasangiz, yo'q narsangizdan ko'ra bor narsangiz ko'proq. To'g'rimi?